Bu video darsimizda izlar. O'tgan safar o'tgan video darsimizda o'rgangan o'zgaruvchilarimizni bir turidan boshqa bir turga o'tkazishni o'rganamiz. Ya'ni int o'zgarish turidan double o'zgarish turiga yoki doubledan stringga o'tkazish kabi o'zgaruvchilar turini almashtirishni o'rganib chiqamiz. Misol uchun o'rganib chiqamiz azizlar. Birinchi o'zgaruvchi o'tish turlarimiz int o'zgarish turidan string o'zgarish turiga o'tish. Misol uchun bizim int turida bir o'zgaruvchimiz bo'lsin. A barobar 12. Misol uchun biz bu a ismli o'zgaruvchimizni string turidagi bir o'zgaruvchiga almashtirishni o'rganamiz. Misol uchun string b bo'lsin. B barobar misol uchun a desam bir xato olaman. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri bu shaklda yozsam bir xato olaman. Buni chunki misol uchun shu yerda deyapti. Xatoni ustiga kelsak, misol uchun xato ko'rsatilyapti. Ya'ni sening ko'rsatgan qiymating normalda bir int turidagi o'zgaruvchi. Uni sen string value of bilan almashtirishing kerak deyapti string turiga. Biz ham uni almashtiraylik. Shu yerga kelamiz. A nuqta yoki misol uchun string qilib nuqta value of a, ya'ni value of topib uni ichiga a ni bersak, uni stringga almashtiradi. Ya'ni bu xatodan misol uchun keyin b turida b ni qiymatini ekranga yozdiraylik shu yerda. Misol uchun ekranga yozib uchun println b ni ekranga yozdirishni istaylik. Misol uchun ishga tushiramiz. Uning qiymatini yozadi, lekin bu bir tekst. Misol uchun buni type ko'rish ilojimiz bormi? Yo'q, type turini ko'ra olmadik. Ekranga yozsak, misol uchun 12 sonni yozadi. Faqat bu yerda ekranga yozilgan harf normalda string. Misol uchun string turidan int o'zgarish turiga o'tish ham bor. Aytaylik, misol uchun bizning string turida bir o'zgaruvchimiz bo'lsin. String j eşittir 10. Misol uchun o'zgaruvchimiz j o'zgaruvchimiz misol uchun ichida 13 sonini bu yerga qaraganimizda j ya'ni s harfining ismli bir o'zgaruvchimiz bor va bu bir 13 aslida, lekin bu kompyuter tarafidan bir tekst sifatida ko'riladi. Chunki o'zgarish turini string sifatida berdik. Biz buni int o'zgarish turiga o'tkazamiz. Qanday o'tkazamiz? Misol uchun yangi bir int o'zgaruvchimiz bor. Ismi s bo'lsin. Barobar. Misol uchun to'g'ridan to'g'ri s harfini yozsak xato olamiz. Chunki o'zgarish turini o'tdik. Buni misol uchun qanday o'tkazamiz? Buni ham xuddi boshiga integer yozamiz. Parse int s, ya'ni bu shaklda o'zgarish turini o'zgartirdik. Ya'ni bu yerda int, ya'ni integer butun son, bu string, integer ikkalasi bir klass Java dasturlash tilida. Yuklab olayotganimizda, Java dasturlashni o'rnatayotganimizda bir necha fayllar yuklangandi. Ular ichida bular ham bor, string, integer. Ularning ichida value of ismli metodlarini chaqiryapti va unga parametr sifatida jo'natilyapti a, s qiymatlari va u string yoki integerga almashtirilyapti. Bu klasslar, metodlarni keyingi darslarda o'tamiz azizlar. Bu shaklda. Ya'ni buni ham ekranga yozsak, ya'ni chiqarsak, misol uchun 12 va 13 sonlarini yozadi. Misol uchun shu yer s yozsak, ekranga yozish kerak. 13.
Misol uchun S raqamini yozdik. Ekranga 13 raqamini yozdirdi. Keyingi o'zgaruvchi turimiz qaysi turdan o'tishimiz? Keyin bu kitobdan ko'rsalaring boshqa turlari ham mavjud. Misol uchun value of'dan boshqa turlari ham mavjud. Bu shaklda ham ya'ni turini almashtirishimiz mumkin. Ularni ham ko'rishingiz mumkin. Men hozir hammasidan bittadan usul ko'rsataman va video darsni qisqa bir shaklda tugatishga harakat qilaman. Siz bu yerdan batafsil o'qib o'rganishlaring mumkin. Keyingisi misol uchun double float o'zgarish turidan string o'zgarish turiga o'tish bo'lsin. Misol uchun shu yerga bir o'zgarish turimiz bo'lsin. Double turida double d1 barobar 12.3 soni bo'lsin. Bu sonini biz string o'zgarish turiga almashtiraylik. Misol uchun string c1 barobar misol uchun string value of d1. Ya'ni xuddi shu shaklda bu ikkovini ichida buni ham bersak, buni ham stringga almashtiradi. Buni ham ekranga yozib ketaylik. Float C1 midi? C1 qiymatini ekranga yozsin. Bundan keyin float. Float ham xuddi shu shaklda faqat shu yer almashadi. Misol uchun float. Shaklda o'zgarishini ta'min qilamiz va oxiriga f harfini qo'yamiz. Bu shaklda ekranga yozamiz. Keyingisi string turidan float o'tish. Ular ham xuddi shu shaklda. Misol uchun string bir o'zgaruvchimiz bo'lsin. D2 sifatida ism beraylik va ichida 12.122.3 sonini tutaylik. Va nuqta virgulimizni qo'yamiz. Pastki qatorga o'tib almashtiramiz buni ham turini. Buni o'zgarish turi double bo'ladi. Double dedik. D3 barobar misol uchun qarang keldi. Ya'ni double yozdik. Nuqta parse double va d2 ya'ni d2 qiymatini ol va double turiga o'tkaz. Bu shaklda o'zgartirish mumkin. Shu yerda misol uchun bir harf bo'lsa, bu ishni qila olmaymiz. Ishga tushirsak xato olamiz bu yerda. Chunki bu son, ya'ni bu yerda bir tekst bor, chunki harf qo'shildi va bu harf bo'lganligi uchun buni bir son sifatida aylantira olmadim. Misol uchun bu yerga qarasak exception xato bor 22s deyapti. Misol uchun seni olib tashlaymiz bu yerdan. Shu yerdan seni olib tashlab ishga tushirsak kodimiz ishlaydi. Bu shaklda o'zgarishlarning turini almashtirishimiz mumkin.